sizlar uchun вообще zo'r proyekt topib qo'ygan ekanlar. Nomini uchun ochmayman, lekin sizlar uchun va yaqinlaringlar uchun yoki qo'ni qo'shni tanish bilishlar uchun juda ham manfaatli bo'ladi. Chunki Ehsonni mukofoti Ehson kichkina joyini ochib qo'ydim. Endi uzr so'rayman. Nilufar opam kelgan ekanlar, ko'rgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Sizlar uchun manfaatli yo'q. Sizlar uchun emas, faqat sizlarning yaqininglar uchun ham manfaatli bo'ladigan bitta zo'r proyekt o'ylab qo'ydik. Xudo xolasa, tez kunlarda buni video orqali tushuntiraman. Hozircha qisqagina izimijkasini aytamiz. Ehsonning mukofoti Ehson. O'sha tushunmayapsizlar, lekin katta proyekt. Tezda podpisatsiya bo'lmasanglar bo'lmaydi. Nomi ham chiroyli. Volidamning duogo'ylari. Mashalloh. Xudo xolisa xizmatda bo'lamiz. Men aytdim, men ham xudo xolisa o'z hissamni qo'shaman, niyat qilib qo'ydim. Sizga yetmasam ham dedik. Bunga o'sha bizga yordam beradigan hamkordirmidi? Homiylar olamiz xudo xolisa.